Bismillahirrohmanirrohim. Qul va kaltak. Jaloliddin Rumiy kitobida bunday rivoyat keltiradi. Bog'da bir o'g'ri daraxt tepasiga chiqib, bor kuchi bilan mevali shoxlarni silkitardi. Buni ko'rgan bog' egasi kelib, "Hoy, mening bog'imda daraxtga chiqib olib nimalar qilyapsan? Allohdan qo'rqmaysanmi?" dedi. Daraxtdagi o'g'ri darhol bunday javob qildi: Allohning bir quli, Allohning bog'ida, Alloh in'om etgan mevalardan yeyapti. Nega menga baqirasan? Alloh bergan ne'matga xasislik qilyapsanmi? Shunda bog' egasi xizmatchisini chaqirdi. Aybek, arqonni keltir. Bu odamga bir javob qilib qo'yay. Xizmatchi arqonni keltirgach, bog' egasi o'g'rini tushirib, daraxtga mahkam bog'ladi va kaltak bilan ura boshladi. Joni og'rigan o'g'ri dod soldi. "Hoy insofsiz, nima qilyapsan? Allohdan qo'rq. Bu ahvolda meni o'ldirib qo'yasan." Bog' egasi xotirjam javob qildi: Allohning quli, Allohning boshqa bir qulini Allohning kaltagi bilan uryapti-da. Nega baqirasan? Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.